Через брожение рождается суд. Если молоко портится, она становится йогуртом. Йогурт ценнее, чем молоко. Если она портится еще больше, она превращается в сыр. Сыр ценнее, чем йогурт и молоко. Если виноградный сок скисляет, он превращается в вино, которое еще дороже, чем виноградный сок. Ты неплохой человек из-за своих ошибок. Ошибка – это опыт, который делает тебя ценнее как личность. Христофор Колумб совершил навигационную ошибку и открыл Америку. Ошибка Александра Флеминга привела к изобретению пенициллина. Так что не позволяй своим ошибкам выбивать тебя из колеи. Не практика делает идеальным, а ошибки, из которых мы учимся, просто продолжай двигаться вперед. Fermentatsiya orqali mohiyat tug'iladi. Agar sut yomonlashsa, yogurtga aylanadi. Yogurt sutdan qimmatroq. Agar u yanada buzilib ketsa, pishloqqa aylanadi. Pishloq sut va yogurtdan qimmatroq. Agar uzum sharbati nordonlashsa, u qimmatroq sharobga aylanadi. Uzum sharbatidan ko'ra qimmatroq. Siz xatolaringiz tufayli yomon inson emassiz. Xatolar sizni shaxs sifatida qadrliroq qiladigan tajribalardir. Xristofor Kolumb navigatsiyada xatoga yo'l qo'ydi va Amerikani kashf etdi. Aleksandr Fleminganing xatolari penitsillin ixtirosiga olib keldi. Shuning uchun xatolaringiz sizni xafa qilishiga yo'l qo'ymang. Bizni amaliyotlar mukammal qilmaydi, balki saboq bergan xatolar mukammallikka yetaklaydi. Faqat olg'a intiling.